убил себе футболиста деди, чунки атрофдаги муҳитга ҳам кўп нарса боғлиқда. Шунча йил ўтди, биз мина орқага қарасак, ну ҳеч нима қилинмади. Агар четдан кимдир келиб кўрадиган бўлса ёки телевизордан, ну мен ҳозиргина уятиб кетяпман бу нарсадан. Ну тренировочный стадионларимиз йўқ, боши йўқ, чунки шаҳарда ҳам стадионлар қолмаяпти. Қанақа тизимда қўйиб kelganimizda menimcha biz futbolimiz ancha o'sardi. Faqat Samuel Babayan paytdagi joylarda sharoiti yo'q bu yoshlarga. Bir kun o'tyapti, сразу zvonoklar, nima undan qildilaring bunaqa, men nima tushundim. Men ham Samuel Babayan telefon qildi. Da, no qanaqadir klub baz oldiga ana 50 ming yoki 100 ming muxlisi bor. Bu butun O'zbekistonning jamoasi ishonchini yo'q, yo'qqa chiqarganmiz barcha harakatlarimiz. Tepadan shunaqa bo'ldi, no buyruq bo'ldi, boshi deyishdi. Kimdan dollar olasizlar? Bu real narsa bular. Xalqning pulini yeyapti yoki boshqa qilyapti. Bergan pulim rozi emasman. Ya'ni bu kim bular? Bu bolalar kim? Biz kimmiz? Biz mana shu vatanni bolalarimiz. Bu davlat bizni otamizdan, dadamizdan nolib. Bayrut shahri Mirjalol Qosimov boshqaruvidagi birinchi bahs Livan O'zbekiston. Bu sizga hech narsani anglatmayaptimi? O'zbek futbolida shu kungacha sabotaj bo'lganmi?